Azizlar, Asmed klinika MCJ Plus sotiladi, azizlar. Klinika katta klinika, azizlar, lokatsiyasi Buxoroni yuragida, markazida. Arqamdagi bino Minor торговый центр, azizlar. Ya'ni bu territoriyasi детский больница. Детский больница ni o'zi chap qo'limizga, azizlar. Ketdik. Ha, детский больница ni tutashgan, детский больница mizga tutashgan, azizlar. Xo'p, azizlar, umumiy yer maydoni 17 sotik, kadastri tayyor, azizlar. Bino, klinika tayyor под ключ. Bino размер lari 20 ga 25. Azizlar, katta maydon, зеленый zona, juda ham chiroyli taxlab qo'yilgan, mehr bergan, azizlar. Mana детский больница miz yonboshiga, azizlar. Bolalar kasalxonasi, azizlar. Ketdik, ana endi klinikani o'zini ko'ramiz. Asl Med klinika plus MCJ, MCJ, azizlar. MCJ bilan birga tayyor biznes deb beradi, azizlar. Полный topshiradi. O'zi tayyor biznes, azizlar. Shuni olish kerak, davom etish kerak. Hammasi tayyor. 16 ta vrach xonalari, laboratoriya. Ketdik. Медицинский biznes yo'lga qo'yilgan, azizlar. Mana shunaqa 16 ta круговой kabinet, turli xil vrachlar xonalari, pediatr, nevropatolog, ortoped, hammasi bor, azizlar. Bittasiga kiramiz, sharoit qilib qo'yilgan, azizlar. Tayyor vrach xonasi, mana bu yerga patsient qabul qiladi, vrachni o'zi hammasini beradi ana. Vrach nimalari, tarozi turibdi, шкафчик, mana медицинский uskunalar, azizlar, tayyor biznes. Olish kerak, davom etish kerak. Xo'p, mana bu yerga tahlil olish, analiz xonasi, sterilizatsiya xonasi, hammasi оборудование, оборудование, hamma narsasi mavjud, azizlar. Mana ichma-ich, ana санузел, mana laboratoriya, mana bu yerga. Xo'p, ochiqlarni ko'ramiz. Yana bu yerga nima? Logoped, otolaringolog, laboratoriya. Hammasi mavjud, azizlar. Katta bino, jarrohlik blok, xirurgiya, операционный, hammasi bor. Mana санузел lar alohida. Ana, сними вот здесь тоже. Mana vrach xonalari, mana asboblari, mana. Mana кушетка, ana vrach xonasi yana. Xullas, azizlar, tayyor klinika, azizlar. Shunday olish kerak, biznesni davom etish kerak. Narxlari qanaqa, azizlar? Narxlari egasi bilan kelishilgan holda bo'ladi. Kelishasiz, kelasiz, joyga ko'rasiz, kelishib olasiz. Lokatsiyasi juda ham markaziy. Mana детский больница Buxoro shahar, mana yonboshi. Вообще ajoyib lokatsiya, azizlar. Ketdik, bir aylanaylik hovlisini. Xo'p, azizlar, 17 sotik aytganimday katta maydon, kadastrlari albatta o'z joyiga. Xohlasangiz oldi sotdi qilib olasiz, xohlasangiz firmasi Asl Med klinika firmasi bilan olasiz. Любой xohlagan tarzda olishingiz mumkin. Obod qilgan egasi 17 sotik, azizlar. Детский больница aytganimday lokatsiyasi детский больница, azizlar. Ana telefon qilasizlar, baraka qilasizlar. Tayyor biznes, azizlar. Xayr salomat bo'linglar, o'zlaringizni asranglar.